assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar e boks ixlosmandlari murodjon ahmadaliyevning himoya jangidagi raqibi o'zgargani haqida xabar bergan edik bokschimiz mashg'ulot jarayoni va raqibi o'zgargani haqida o'z fikrlarini bildirib o'tdi kanalimizga yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying videolarimizga e maksimal darajada layk bosing sport ikki ming yigirma bir kanali sizlarga omad tilagan holda videomizni boshladik boshladikahmadaliyevning fikrlari umid qilamanki ronni o'zini yaxshi his qilmoqda uning men bilan jang qila olmasligi juda achinarli holat ammo xuea uchun juda yaxshi imkoniyat va ishonchim komilki u bu jangda bor imkoniyatini ishga soladi lagerda hammasi yaxshi bo'ldi o'quv mashg'uloti uzoq davom etdi jang bir necha bor bekor qilindi lekin biz sport zalida qoldik kamandlarimni himoya qilishga tayyorman bizda yangi sport zal bor biz uni yaxshi ko'ramiz bu bizning yangi uyimiz imkoniyatlar yetarlicha joy keng va yangi ringlar mavjud lagerda bo'lish juda ham yoqimli biz juda ko'p haflashamiz va juda ko'p ishlaymiz sport zalida ingliz ispan rus o'zbek tillaridan aralashmasdan mavjud bo'lgan tilimiz bor mashg'ulotlardan zavqlanamiz jamoadoshlarim bilan birga e ovqatlanamiz va boksni chuqurroq o'rganamiz bizning zalda intizom boshqalarnikidan kam emas dedi murodjon ahmadaliyev do'stlar murodjon uchun bitta layke bosing omad tilaymiz bokschimizga eslatib o'tamiz 19 noyabr kuni murodjon ahmadaliyev belasusga qarshi jang olib boradi bizda hozircha shular kanalimizni kuzatishda davom eting e'tiboringiz uchun rahmat bizning kanaldan uzoqlashmang